Ye, do'stim. Yaxshimisan, do'stim? Ishing yaxshimi? Uydagilaring yaxshimi? Uyingga ekansan, 30 marta telefon qildik bachalar bilan. To'g'ri ketyapmiz, ketdik. Nima qilyapsan? Do'stim, men borolmaymanda, sal xotir, mazam yo'qda ozgina. Bizdan boringlar, keyingi safarga o'zim boraman, do'stim. Pastdan seni ahvolim shu yerda. Bir kun kelsam non qilib o'tirasan, bir kun kelsam ovqat qilib o'tirasan. Erkak o'tirasan mana sizlar jo'ralarga qo'shib yura. Do'stim, keyingi safar boraman, maylimi? Ovqat taqib ketdi, bo'pti, do'stim. Bor ey, o'zi devdi. Xotindan qo'rqar. Uylanmaymanmi deymanda. Ha, dadasi? Ha, xotin? Kim ekan? Jo'ralarim tovga chiqyapti ekan, ketdik dedi. Nima dedingiz? Bormayman dedim, Voy, mening arslanim. Voy, qo'chqorcham meni. Nari hidi chiqyapti. Ovqatim deb ketdi. Jon kelur, jonim kelur, joni janonim kelur. Jon kelur, jonim kelur, joni janonim kelur. Nozlanib.